Aytishlaricha, ozodaga har oyda bir qo'yning pulini jo'natib turarmishlar. Bir qo'yning puliga tillajonlar oilasi yarim yil kun kechirishi hisobga olinsa, haqiqatan o'rtada jiddiy notenglik bor edi. Tillajon shundan so'ng najot yo'lini qidira boshladi. U narga qishloqlik bir yigitni tanirdi. Toshkentdagi qaysidir bozorda arava sudraydi. Har oyda uyiga pul yuboradi. Yoniga borsa, ish topib berishi qiyin emasdi. Ammo qiyofasini qanday o'zgartiradi? Ozodaga duch kelsa, dugonalari oldida sharmanda bo'lmog'i tayin. Ayniqsa, oxirgi damlarda qishloqdagi sinfdosh qizlar Ozodaning shaharlikka aylangani, orzulari osmon ekanligi, o'qishni tugatib, o'sha yerda qolish rejalari xususida 2-3 marta og'iz ko'pirtirib so'yladilar. Agar ko'ngli aldamagan bo'lsa, bu gaplar ko'proq bechora Tillajonning yuragiga alamli chuq tashlash uchun gapirilgan edi. Qishloq ahlidan bari bir sir yashirib bo'lmaydi. Boz ustiga arava sudragan bilan orzulari ushalib qolarmidi? Aravachining topgani bir yilda uyni qayta qurib, ikkinchi, uchinchi yili katta to'yga tayyorgarlik ko'rishga, molxonani molga, qo'yxonani qo'yga to'ldirib, odamlarda o'ziga to'q xonadon degan fikr uyg'otishga yetadimi? Aliboy aka oilasi ham eshitadi. Tillajon Toshkentda tachkachi emish. Haqiqat oydin. Ozodani har qanday holatda ham unaqa kasb egasiga erga berishmaydi. Otasi esa qo'yini boq deydi. O'z cho'ponini kuyov qilarmidi? Yana guppillab qor yog'di. Bekorchi qishloq ahli nafaqat kechalari, kunduzi ham kimnikigadir yig'ilishadi. Binoxo'rlik qiladilar. Karta, narda o'ynaydilar. Pul jonivor hamisha ham bo'lavermaydi. Shunday paytda kimdir cho'ntakdan chiqarib, ziyofat bersa, son sanoqsiz maqtovlar ostida qoladi. To'y bo'lsa-mi? Ehe, berdi xudo. Shahardan yoki boshqa tuzukroq qishloqlardan kelgan mehmonlar nega bu yerning to'ylarida mastlar ko'p, deb hayron. Kunduz mehnatboyning ulfatlaridan biri kenjasiga chupron qildi. Mehnatboy kechga yaqin shirakayf holda qaytdi. Aslida ko'y ichmagan kuni yo'q edi. Bugun qotonga bormayman, dedi u pechkaga qo'lini toblab o'tirgan Tillajonga qarab. Sen jo'naysan. Voy, bunday qorda dashtga qanday chiqadi? Deydi yoqildi Enagul. Ertaroq aytsangiz bo'lmaydimi? Kun ham botdi. O'zingiz borasiz endi. Hamsoyaning eshagini so'raydi. Shu ham muammomi? Ota ko'rpachaga o'zini tashladi. Qo'lansa spirt yedi tutdi xonani. O'zi bir ishni epla olasanlarmi yo'qmi? Ahvolimizga qaranglar. Tom yana o'yilib tushmasligiga kim kafolat beradi, kim? Ezilib, yanchilib o'lishni kutadi bular. Bormayman, dedi Tillajon past, ammo qat'iy ohangda. Bahor kelsa fermerlarda ishlamoqchiman. Janjal chiqishidan qo'rqqan Enagul tipirchilab gap qo'shdi. Hozir nega bormayman deysan? Bahor kelsa fermerlarda ishlamoqchi. Janjal chiqishidan qo'rqqan Enagul tipirchilab gap qo'shdi. Hozir nega bormayman deysan? Tufuk sachratib so'radi Mehnatboy. Yana o'sha telba oshiqligu oriyatmi? Oshiqligingga ham, oriyatingga ham tupurdim. Agar farzand degani shunaqa bo'lsa, bunday farzandning ichib olib og'zingizga kelganini vaysamang. Enagul guruch dozalayotgan kosasini taq etib qo'yib eshikka yurdi. Ahvolimizning bundayligiga men aybdor emasman. Baribir bo'sh kelmadi Tillajon. Har kuni mastlik, janjal. Tinchgina yashaymizmi yo'qmi? Odamga o'xshab yashamayotganimizga shu odatlaringiz ham sabab ota. Tinch yashayapmiz-ku. Hamma yoq tinch, jimjit. Men aybdor emasman deysan. Bo'lmasa aybdor kim? Menmi? Olaydi otasi ko'ksiga mushtlab. Ichib ko'chada yotib qolgan joyim yo'q. Ichamanmi, yo'qmi? Vaqtida topganman. Imorat ko'targanman. Mol qo'ylarim ham ko'p edi. Sen nima qilding? Men esa maktabni yaqinda tugatganman. Ichmayman, chekmayman. Anam bilan so'zladi Tillajon. Biror kasbni egallashimga ham, o'qishga o'tishimga ham hech kim yordam bermadi. Birovning ishi yo'q men bilan. To'g'ri, yigit kishi hammasini o'zi eplashi, o'z kuchiga ishonishi kerak.
shunaqa bo'lgandan keyin yo'limni topib olishim uchun vaqt ham kerak-da. Siz esa uyimiz vayron, yashashimiz xarob deysiz. Buni men endi o'ylayapman. Siz nega 20 yil o'ylamadingiz? Maktabni bitirganingizdan hisoblasak, 30 yil o'ylamagansiz. O'o, men aybdor ekanman-da. Tekinxo'rning gapini qaranglar. Enagul tashqariga chiqqan edi. Zum o'tmay eshikdan bosh suqdi. Tilla, tur oyna. Ichgan odam bilan tortishma. Qotonga o'zim tashlab kelaman. Hay, qaytishda bo'riga yem bo'lib o'lasan, dedi Mehnatboy va negadir xoxolab kulib, postakka chalqancha yotdi. Kap-katta bolani dashtga enasi tashlab kelarmish. Yo tavba, qandoq kunlarga qoldim-a? Shunaqa bolaning otasimanki, shurim bor. Shurim bor menginani. Tillajon hovliga chiqib, qish ayozidan ham ko'ra bir haqiqatdan, ya'niki, otasiga taqdirini ishonib bo'lmasligidan, aks holda ozodaning vasliga erishish tugul, undan battar kunlar boshiga tushishidan yana bir bor badani junjikib ketdi. Najot yo'lini topish shart dedi. Yugurik yillar o'tadi ketadi. Ozodani ham erga berishadi hali. So'ng bolami, buncha hardam hayol bo'lmasanga, koyida onasi. Nariga uyga kirdi keyin. Nega serrayib turibsan? Otni o'g'ildan o'zim chiqaraman. Otang shu holida otadan xabar-pabar olmaydi. Tilla, eshityapsanmi? Bo'l, tez-tez bo'l. Qotonga hech kim bormasa, bir falokatga yo'liqib boshimiz baloga qolmasin. Aliboy akadan shu siz ham naq bir ho'kizning pulicha qarzimiz bor. Har ko'rganda yer chizib o'taman. Uyaladi odam. Tillajon onasining amrini rad etmoqchi emasdi. O'g'lining yarasini bilmasdan tirnab-tirnab ko'ndirdi ona. Tillajon bir zumda qishloqni ortda qoldirib, dasht yo'lida ot choptirib ketdi. Biyday dalada ayoz chimdilab olardi. Ammo egarda o'tirgan yigit sovuqni his etmas. Ko'ziga na qorli yo'l, na manzil ko'rinar. Peshonamda shu kunlar bor ekanda, deb qamchi ustiga qamchi bosardi. Bir payt qamchi uchib ketdi. Qamchiga qo'shilib Tillajon ham yiqilayozdi. Lekin baxtli tasodif bilangina egar ustida qoldi. Nega munkiysan? Tillajon otga g'azab bilan baqirdi. Piyonistaga ot bo'lish peshonanga yozilgandan keyin oyog'ing ostidagi yerdan o'pkalama. Bular tashning o'nqur cho'nqurlari emas, go'rlar. Ikkovimizning bozorlarimiz. Ot kichik jarlikdan sakrab o'tdi. Lekin bunisida yomon bo'ldi. Zo'rg'a o'tdaladi. Shu chopishda ajalga uchrashi muqarrar ekanini sezdi chog'i birdan sekinlashdi. Tillajon kirsa etikning poshnasi bilan otning biqiniga niqtab, sag'risiga shapatiladi. Cho'l jonivor. Ot yana tezlashdi. Muz qotgan yerdan xosiyatsiz dupirlash eshitila boshladi. Go'yoki orqadan quvib kelayotgan begona ot tuyoqlaridan chiqayotgandek edi bu sadolar. Tillajon ortiga oniy lahzada ko'z tashladi. Shu payt havoga chalpak bo'lib uchib ketayotganini anglashga ulgurdi. Ko'zini ochganida a'zoi badani dahshatli achishib, luqqullab og'rimoqda edi. Bir vaqtlar tom o'pirilib tushib, qo'li singandagi kabi qo'lini o'sha og'riq iskanjaga olgan aftidan ikkinchi bor suyaklari maydalanib ketgan edi. Gavdasini zo'r bazo'r ko'tarib, qiyalikdan tirmashib chiqdi. Atrofga boqdi. Qor ko'rpasiga burkangan dasht jimgina uxlar, osmonda katta-katta yulduzlar sovuq yiltirar, dunyo mudhish bir voqea sodir bo'lganidan bexabar, o'z bilganicha tin olar edi. Ot, pichirladi Tillajonning lablari. Ot qani? Qordagi izlar to'rt oyoqli jonzotning holi ne kechganiga ishora berib turardi. Uning old oyoqlari qayrilib yiqilganda, Tillajon dunglik buqiniga uchib tushib, qiyalikdan dumalab, chap yonga, ot esa o'ngdagi tik chuqurlikka o'mbaloq oshib tushgandi. Shubhasiz otning joni uzilgan. Mana, qimir etmay qorayib yotibdi. Uni tiriltirib bo'lmaganidek, Tillajonning otasiga ham baxtsiz voqeani tushuntirishning iloji yo'q edi. Sudralgan köy yo'lga tushdi. Oyog'i ham lat yegan. Bu holida qishloqqa yetib bora olmasdi. Aksiga olib, halokat shunday joyda sodir bo'lgandiki,
na mashina yo'li, na bir qorovulxona bor edi atrofda. Ko'p o'tmay, qo'l oyog'i og'riqni ham, sovuqni ham sezmay qoldi.